Ko'pchilik Abduqodir Husanovni shunchaki vaqtinchalik futbolchi va Angliya darajasiga mos kelmaydigan oddiy o'rtamiyona o'yinchi deb aytgandi. U Manchester City bilan shartnoma imzolaganida ekspertlar bir ovozdan bu darajani ko'tara olmaydi deb takrorlashardi. Dastlab skeptiklar haqdek ko'ringandi. Pep Gvardiola yigitga asosiy tarkibdan joy berishga shoshilmadi, ammo Husanov hammani jim qoldirdi. U har bir imkoniyatga tish tirnog'i bilan yopishdi va haqiqiy qoyadek xarakter ko'rsatdi. Bugun esa biz bu yigit buyuk klubning asosiy tarkibida qanchalik muhim futbolchiga aylanganini ko'ryapmiz. Husanov bir narsani isbotladi. O'zbekistondan chiqqan iste'dod uchun imkonsiz narsaning o'zi yo'q. Xo'sh, aslida u kim? Omadi chopgan oddiy futbolchimi yoki jahon futbolining o'zimi? Fikringizni kommentariyada yozing. Husanov bir narsani isbotladi. O'zbekistondan chiqqan iste'dod uchun imkonsiz narsaning o'zi yo'q. Xo'sh, aslida u kim? Omadi chopgan oddiy futbolchimi yoki jahon futbolining bo'lajak super yulduzimi?